Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda. Bugun O'zbekistondagi maktablar o'quvchilar uchun o'z eshiklarini ochdi. O'zbekiston Rossiya vaksinalarini sotib olish imkoniyatini o'rganmoqda. Samarqand shahrida Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari o'q-dori sotgan shaxsni qo'lga olishdi. Farg'onada bir guruh talonchilar ushlandi. Yaponiyada to'fon sababli 9 millionga yaqin kishi evakuatsiya qilinishga chaqirildi. Gonkongda minglab odamlar saylovlar ko'chirilganiga qarshi namoyishga chiqdi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. O'zbekistonda ilk bor koronavirus infeksiyasi aniqlangandan so'ng 16-martdan boshlab an'anaviy ta'lim jarayonlari vaqtinchalik to'xtatilib, bolalar uy sharoitida onlayn ta'lim olishni boshlagan edi. Bugundan boshlab 329 ta maktabda sinov tariqasida ta'lim jarayonlari boshlandi. Bu haqda Xalq ta'limi vazirligi ma'lum qildi. Sanitariya xizmati markazlari 5-sentyabrga qadar maktablarning yangi o'quv yiliga tayyorgarlik holatini o'rganib, jamoaga qo'shimcha o'quv treninglari o'tkazdi. Bunday treninglar hozirgi kunda ham davom etmoqda. Maktablar faoliyatini yo'lga qo'yish yuzasidan tegishli qaror sanitariya epidemiologiya va osoyishtalik markazining xulosasi asosida mahalliy xalq deputatlari kengashlari tomonidan qabul qilinadi. Yangi 2020-2021 o'quv yili rasman joriy yilning 14-sentyabr kunidan boshlanadi. Eslatib o'tamiz, Xalq ta'limi vazirligi tomonidan o'tkazilgan so'rovnomada 5,5 million ota-onadan 76% ta'lim jarayonini maktabga qatnagan holda, ya'ni an'anaviy shaklda olib borish tarafdori bo'lgan. 24% esa masofaviy shaklda teledarslar orqali davom ettirishni ma'qul ko'rishgan. Gazeta o'z nashrining ma'lum qilishicha, O'zbekiston Rossiyada ishlab chiqarilgan koronavirusga qarshi vaksinalarni sotib olish imkoniyatini o'rganib chiqmoqda. Bundan tashqari, Xitoy hamda boshqa davlatlarda ishlab chiqarilayotgan vaksinalar klinik sinovining 3-chi bosqichida ishtirok etish masalalari hukumat va mutaxassislar tomonidan muhokama qilinmoqda. Bu haqda Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi direktori, Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari Bahodir Yusupaliyev Rossiyaning Kommersant nashriga bergan intervyusida ma'lum qildi. Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosarining ta'kidlashicha, Xitoy hamda boshqa davlatlar O'zbekistonda koronavirusga qarshi vaksinalar klinik sinovining 3-chi bosqichida qatnashish uchun taklif qilgan. Hozirda 3-chi bosqichda qatnashish yoki sinovlarning muvaffaqiyatli yakunlanganidan keyin vaksinalarni sotib olish masalalari muhokama qilinmoqda. Biz aholini emlash uchun dori vositalarini o'z vaqtida sotib olishga tayyormiz va bunda vaksinaning xavfsizligi va samaradorligi katta ahamiyatga ega, dedi Bahodir Yusupaliyev. 2020 yilning 3-sentyabr kuni Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari 5-sonli ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Tadbirda Samarqand shahri Amir Temur ko'chasida yashovchi 1976-yilda tug'ilgan fuqaro boshqa shaxsga 2 dona 16 kalibrli va 2 dona 12 kalibrli o'q dorilarni 100 AQSh dollariga qonunga xilof ravishda sotgan vaqtida qo'lga olindi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-chi moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. 2020 yilning 27 avgust kuni soat 3:40 da Farg'ona viloyati Quvat tumani O'zbekiston ko'chasiga Matiz rusumli avtomashinada kelgan noma'lum shaxslar 18 yoshli fuqaroning jag' sohasiga qo'lining mushti bilan bir marotaba urib, unga tegishli jami narxi 2 million so'm bo'lgan 2 qop bodom mahsulotlari va Samsung Galaxy A20 rusumli uyali telefon apparatini ochiqdan-ochiq talon-taroj qilib, hodisa joyidan yashiringan. O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, mazkur holat yuzasidan Quvvat tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166 moddasi 2 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan tezkor qidiruv harakatlari natijasida mazkur jinoyatni sodir etgan shaxslar aniqlangan. Jabrlanuvchiga tegishli Samsung Galaxy A20 rusumli uyali telefon apparati ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Bundan tashqari, jinoyatchilar Farg'ona viloyatining boshqa tumanlarida shu kabi jinoyatlar sodir etganliklari aniqlangan va ularning barchasi ushlangan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Yaponiyaning janubi-g'arbiy qismiga yopirilgan
Xayshen tufoni oqibatida kamida 36 kishi jabrlandi. Hukumat 8,5 milliondan ortiq kishini evakuatsiya qilinishga chaqirgan. Eng ko'p jabrlanuvchilar Kyushu orolining Nagasaki, Kagoshima va Kumamoto prefekturalariga to'g'ri kelgan. Yaponiya bosh vaziri Shinzo Abe 6 sentyabrda hukumatning tezkor yig'ilishini o'tkazib, unda mahalliy aholini himoya qilish uchun barcha ishni amalga oshirish vazifasini topshirgan. To'fon ichidagi shamol tezligi soniyasiga 60 metrni tashkil qilmoqda. Ta'kidlanishicha, 7-sentyabr kech soat 18:00 gacha Kyushuga 500 mm yog'ingarchilik tushishi mumkin. Ayni vaqtda super to'fon Janubiy Koreyaga 35 km/soat tezlik bilan yo'nalmoqda va yaqin soatlarda Koreya yarim oroliga yopirilishi kutilmoqda. Shu sababli mamlakatda xavflilikning eng yuqori darajasi e'lon qilingan. To'fon ayniqsa Yapon dengizi bo'yida joylashgan Pusan va Cheju kurort oroliga xavf solmoqda. O'z navbatida Janubiy Koreya prezidenti Moon Jae-in ham to'fondan ko'riladigan zararni minimumga keltirish uchun barcha choralarni ko'rishni buyurgan. Gonkong hukumati koronavirusdan kasallanish holatlari ko'payayotgani sababli 30-iyulda saylovlarni bir yilga qoldirishga qaror qilgan. Namoyishchilar menga ovoz berish huquqini qaytaring deb hayqirishgan. Ular ko'p masofa bosib o'ta olmagan, chunki darhol mahalliy kuch tuzilmalari qarshiligiga uchrashgan. Politsiya namoyishchilarni tarqatish uchun garimdori gazli sharchalar bilan ularga o'q uzgan. 300 ga yaqin namoyishchilar hibsga olingan. Muxolifat hukumatni pandemiya bahonasida odamlarning ovoz berishiga xalaqit qilishda ayblagan. Siz Human News axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.